Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Nima eksang shuni o'rasan. Bir yigit o'z otasini haqorat qilib urayotganini ko'rgan odamlar bu adabsiz o'g'ildan juda nafratlandi va unga hujum qilmoqchi bo'ldi. Shunda yigitning otasi odamlarni to'xtatib, "Birodarlar, o'g'limga tegmang. Bu ishda u emas, o'zim aybdorman. Kunlardan bir kuni yigitlik vaqtimda xuddi mana shu yerda men ham o'z otamni haqorat qilib urgan edim. O'shanda otamga qilgan odobsizligimning jazosini mana endi ko'rib turibman. Otamga qanday muomala qilgan bo'lsam, bugun o'shanday muomala menga ham o'g'limdan qaytdi. Dono xalqimiz nimani eksang shuni o'rasan deb juda to'g'ri aytgan ekan. Men ota-onamni hurmat qilmadim, dillarini og'ritdim. U muborak zotlar mendan norozi bo'lib ketdilar. Bu yerda o'g'lim aybdor emas. Birodarlar, ayb o'zimda, deya o'ksinib-o'ksinib yig'ladi. Yigit otasining so'zlaridan ta'sirlanib, dod faryod bilan ko'z yosh to'kdi. Darhol aybini tushunib, padar buzrukvorini quchoqlab o'pib, undan uzr so'radi. Ota emasmi? U ham o'g'lining gunohini kechirdi. Uning ko'z yoshlarini artib erkaladi. Bu voqeaning guvohi bo'lib turgan xalq ham ta'sirlanib, ko'zlariga yosh oldilar.